tora <tuharat>. alloh qur'oni karimda tahoratni bizga farz qilgan ho'p tahorat deganda namoz tahorati haqida gaplashaylik hop olloh aytadikan amanu ey iymon keltirganlar namozga tursalaring bu degani namoz o'qimoqchi bo'lsalaring betlaringni yuvinglar vaay qo'llaringni yuvinglar ilal marofiq ho'p chakmonni yechib tushuntiradigan joylar bor endi ho'p chig'anoqqacha qo'llaringni yuyinglar boshlaringga mahs tortinglar kabayn oyoqlaringni yuvinglar mobodo oyog'imni ko'tarsam to'g'ri tushunasizlar a ko'rsatish uchun ko'taraman ho'p shu tahoratni farzlari bu tahoratni mustahab amali bor sunnat amali bor va farz amallari bor ya'ni sunnat amallari farzimizni mukammal va go'zal qilishlik uchun payg'ambarimiz alayhissalom bizga sunnat qilganlar masalan ruku farz bir tasbeh subhana robbial azim miqdoricha turish farz uch besh yetti to'qqiz o'n bittagacha sunnat jamoatda eng uzog'i beshta bo'lmasa uchta aytiladi sabab qarilar bor davleniyasi borlar bor kasallar bor shuning uchun ko'p aytib bo'lmaydi imom ko'p aytsa zarar bo'ladi qavmga ke malol keladi o'zimizga aytganligimizda o'n bir martagacha aytsak nur ustiga nur bo'ladi ya'ni bu degani o'sha uch şey, marta aytishligimiz bilan rukudagi farz yanayam mukammal yanayam chiroyli bo'ladi bir miqdoricha subhan robbia azi miqdoricha turib samiallohi mahamd desa ruku ruku bo'ladi namoz namoz bo'ladi lekin tark sunnat bo'lib qoladi tark sunnat deganda beodoblik degan tark sunnat deganda de, makruh degan qilmagan yaxshi ish degan bu degani shunaqa qilib degan ho'p tahoratda alloh qur'oni karimda namozga tursang fasi vuu betingni yuv dedi ho'p farzi haqida gaplashaylik tahorat farzi oltitamidi to'tta edi reaksiyalaringni bilgim keldida farzi to'rtta bo'ladi alloh rozi bo'lsin avvallari haligi janozalarga mehmon bo'lib borsak domlalarimiz qabristonlarni tahorat farzi to'rttadir deb quyiorishgan alloh rozi bo'lsin endi u tahorat farzini aytadigan paytlar to'xtadi chunki xalqimiz bilib bo'ldi endi boshqa boshqa temalarga o'tildi boshqa boshqa mavzular chunki qabristonda ko'p odamni qalbi erib turadi qabrni ko'rsatib turib masalan man qabristonga borib qolsam vaqtim bo'lib janozadan keyin shu ko'proq qabr o'lim azob rohat savol javob haqida ko'p gapiraman ki o'sha şey joyda ta'siri yaxshi bo'ladi ho'p tahoratni qilishdan avval birinchi bo'lib qo'l yuviladi qo'l yuviladi birinchi mana bu bo'g'im ko'ryapsizlar mana birinchi bukiladigan kis deydimi mana shu bo'g'imgacha yuvganda ham shunaqa yuvish kerakki payg'ambarimiz alayhissalom hadislari bor sallollohu alayhi vasallamni qo'llarni e, yuvayotganda tahoratda e, barmoqlarni orasiga hilol qilgan odamni barmog'ini orasiga do'zax o'ti kirmaydi deganlar shuning uchun hilol qilinadi nimaga sabab man barmoqlarni orasiga suv tegmay qolmasin deb aytdimku sunnat farzni mukammal qiladi yana ham go'zal qiladi shunaqa qilib yuvinglar keyin hozir qishi kunda ko'pchilikni qo'li quruq sheydi suv tegmagan tirnoqlarni orasi yoni quriydigan odamlar bor shulardan bittasi man maniki qurib qoladi qo'lim ko'proq qurumsaq odam emasman qo'lim qurib qoladi koja shunaqa shuning uchun yaxshilab ishqilish kerak buni bu tirnoqlarni bunday qilib haligi bilsangiz operatsiyadan oldin vrachlar qo'lini yuvadiyu ajoyib yuvadi ko'rsangiz yuvadik hatto mani qo'lini ham kaftiga qo'yib bunday qiladi kiyi polniy yuvib hech nimani ushlamaydi kiyintirib peshladi bilasizmi sabab odamni ichini ochadi mikrob kirmaslik kerak o'zi aslida tahoratda shunday yuvishimiz kerak endi yuvgandan keyin nima qilamizd burun chayqaymizmi og'iz chayqaymizmi og'iz chayqaymiz og'iz chayqa namoz e, tahoratni nimasi sunnati tahoratni sunnati bu degani shunaqalar bor og'zimni chayqasam tishim qoniyi deydiganlar bor og'zimga suv teg'izmay turay deydiganlar bor shundaylar tahoratda og'iz chayqamasangiz bo'laveradi lekin og'izda uzri yo'q odamlar og'izni judayam zo'r chayqash kerak hatto g'arg'ara ham g'arg'ara deganda de, ro'za tutmagan odam bo'lsa osmonga qarab turib og'izda suv bilan g'irillatsa bu tomog'dagi qolgan narsalar bir yog' bo'lishi mumkin piyozni hidi bo'lishi mumkin shulari yorish kerak va og'izni yuyaotganda ikkinchi sunnat misvak degan narsa bor bilasizlar bir daraxt tomiridan olinadi uni ustidagi cho'p e, postini artsiz ichidan cho'tka chiqadi payg'ambarimiz alayhissalom hadislari bor agar ummatimga malol kelmaganda edi man ularni har tahoratda og'izlarini musuvak bilan yuvishni buyurardim deganlar mabodo musuvagingiz yo'q bo'lsa o'ng tomonga boshmaldag'imizda chap tomonga mana ko'rsatish barmog'imizda mulklar tishlarni ish qil kerak agar sharoit bo'lsa зубной cho'tka pasta nur ustiga nur bo'ladi зубной cho'tka pasta зубной cho'tka pastani иmеnnо shumas og'izni tozalaydigan narsa bilan tozalab yurish sunnat xohlasangiz musvak xohlasangiz cho'tka pasta buni bilib olinglar do'ppi kiyishdan maqomi baland turadi og'iz yuvish do'ppi kiyishdan maqomi baland turadi bugun do'ppi uzri sababli uzr yo'ldan kelib to'xtadi moshinasida do'ppi yo'q shunday kirib o'tirgan odamni san vahobiymisan do'ppi kiymaysanmi deydiganlarb o'zini qarasangiz tishi sarg'ayib yotibdi chini san ko'pchilik ichida do'ppi kiymagan odam hijolat qilma to'g'rimi to'g'ri gapda bu noto'g'ri narsa bu ey yalanboshlar yo'q unaqa deb bo'lmaydi do'ppi kiyish bizni imom azam rahmatulloh alayhi mazhabida agar shofiy hambali e, moliki mazhabda bo'lmasa bularni masalasi alohida imom azam mazhabida bo'lsangiz aka bosh kiyim bilan namoz o'qish sunnat payg'ambarmiz alayhisalom odoblari bo'lsa kiyib oling bo'lmasa keyingi safar bosh kiyim bilan keling ki oshna deb optim qilib aytish kerak shunda yaxshi bo'ladi ho'p shunaqa qilib uch marta yuvishlik sunnat bo'ladi keyin burun chayqash kerak sabab tahoratda ham namozda turganingizda birov hirillatib burnini tortib turaversa ham juda неприятный yoqimsiz shuning uchun burunni o'ng qo'lda suv olib chap qo'lda tashlanadi chap qo'lda ishlatiladi burun masalasiga ho'p keyin o'ta qattiq suv olmanglar sababi sog'liqqa zarari bor bu narsani shu yengil qilib suv olib burun tashaladi keyin undan keyin yuz yuviladimi qo'l yuviladimi yuz yuviladi mana yani alloh nima dedi dediyuzlaringni yuvinglar bizni imom azom rahmatulloh alayini mazhablari va boshqa mazhablarda yuz qismi odamga qaragan qaraganda ko'rinadigan joy yuz hisoblanadi ya'ni uzunmachasiga bilib olinglar shuni uzunmachasiga va emmachasiga bora bizni mahabda mana bu choch chiqqan joyiz borku chochingiz bo'lsa bunday ko'tarib ko'rasiz oxirgi to'xtagan joyi boru bu tepa qismi keyin qo'lingizni burun jog'idan olib tushib turib urasiz ma tomoqqa uriladiyu mana jog'ni tagini nima deydi mana shuyerda bag'baqa demaydi buni nima deydi iyak deydimi iyak maydi emasmi xullas jog'ni tagi gapni qisqasi mana mana ko'ryapsizlar a videoga ham tushyaptimi turing qani videochi turing o'rnizdan tushyapti bilan bo'lmaydi tushsin mana qo'lni bunday qilib urasiz to'xtaydi mana tomoqa mana manshe bilan mana syer tomoq tagi keyin mana u quloqni yonida ikkita bakovoyga o'xshab chiqib qolgan narsa bor teshikni to'sib turadigan mana mana shu ham mana ham ishqilib yuborish kerak shu mana yonmachasiga mana shu quloqqacha uzunmachasiga so chiqqan mana bu joydan mana bu tomoqni mana shu tagigacha yuviladi bilinglar shuni ishqilib yuvinglar shuni shunday yuvish kerak keyin qoshni mo'ylovingiz bo'lsa mo'ylovingizni moylo alohida ish qilib yuborish yana sunnat keyin bu burunni ichiga kirgan joyi borku shuni ham bir alohida bunday qilib yuoish sunnat bo'ladi chunki bukilgan joylarga suv tegmay qolishi mumkin keyin makruh betni yuvayotganda chapillatib suvurib bo'lmaydi betga makruh bo'ladi bu degani odamni yuziga uradiganlar bilib olinglar bolasini xotinini yo ko'chada kimdirdir yuzgau o'ylab ishingizni qiling qo'lchalaringiz qiyomat kunida azobga sabab bo'ladi yuzga sekinlik bilan suv uriladi o'ng tomondan yuvish boshlanadi va ko'zni mahkam yuvib yumib toatda betni yuvib bo'lmaydi nimaga desangiz jumadan keyin ko'zingizni mahkam yumib bitta o'rtanizga rasmga oldiring maydlar taklanadi deb ko'rsangiz to'g'rimi taklanganda suv tegmay qolish ehtimoli borligi uchun yengil yumib yuviladi chunki mana u qovoqlar ham yuzdan hisoblanadida tushundingizmi keyin lab borku lab pasportga rasmga tushayotganingizda обычный yopasizu labizni bunday yopasiz yopganingizda labingizni tashqarisi borku shu ham yuzdan bo'ladi shuni ham yuvish kerak bo'ladi bu degani haligi labni de ichkariga qilib mundoq qilib yuvib bo'lmaydi ko'pchilik betini yuvayotganda labi yu, bo'lmaydi o'sha обычный yu yumiladi lab shunda yuviladi yuz haqida tushundilara tamom hop keyin qo'l yuviladi ho'p va ad qo'llaringni chig'anoqqacha deyilyapti chig'anoq deganda mayli yechib qo'eraylik endi mayli nima bo'lsa bo'ldi bo'lsa bir yo'li bo'lsin endi chunki bir kun ko'rdim man tahoratda bir yoshi katta odamni mana xuddi shunday qilib mana shu yergacha chimaraqlaganlar mana shu yergacha kostyumlarni ko'targanlar taorat qilyaptilar bo'ldi taorat shu akan mana mana shu yergacha ko'targanlar yo'q umuman tarat bo'lmaydi u umuman taorat bo'lmaydi mana u qo'lni sharoit bo'lsa ko'taring mana shu yergacha chunki payg'ambarimiz alayhissalom hadislari bor qiyomat kunida tahorat va sajda joylaridan nur taralib turadi xuddi qashqadek agar imkonlaring bo'lsa o'sha nurlaringni cho'zinglar deganlar bu degani mana shuyergacha aytilganmi maykacha yuboravering yuvoravering sharoit bo'lsa ko'tariladigan bo'lsa uyda bo'lsangiz maykalarni yechib bir maza qilib tahorat qilish kerak faqat tahoratda suvni isrof qilib bo'lmaydi bilasizlar bilasizlara isrof qilib bo'lmaydi xullas mana chig'anoq borku mana mana yerda ikkita suv bor shuni ham qo'shib yuvish kerak keyin bilsarng mana chig'anoqni mati taklanadigan joy ko'proq quruq bo'ladi mana shuning uchun bunday qilib bunday qilib yorib qilsagiz tortiladiyu tortib ish qlb o kerak chunki taklanadigan tizzalar bor bilsangiz shu suv ko'p to'liq tegmay qoladi shuning uchun bunday qilib turib bunday qilganda tortiladi ish kerak har birida is sunnat ba'zi birlar nima qiladi suvni olib turib bunday qilib turib bitta ish qilib qo'yadi alloh famsahu mas qilinglar demagan fagsilu degan yuvinglar degan mas degani bir narsani ustiga bunaqaq qilib surtashni aytadi boshga mas tortamiz yuz oyoq va qo'l yuviladi fasilu degan yuvinglareg g'usl nima degani desa suv oqib tushishi kerak shuning uchun nam latada artsa torat tarat bo'lmaydi qorda torat qiladiyu suv oqib tushmaydi suv oqib tushmaganligi uchun mumkin o'zi tahoratni e qorni eritib tahorat qilsa tahorat bo'ladi yomg'ir suvda tohorat qilsa bo'ladi faqat u qorni ishqab qo'yish bilan tahorat bo'lmaydi nimaga suv oqib tushmaydi oqib tushishi kerak keyin suvni ekonom qilaman deb tahoratni ham buzib qo'ymaslik kerak suvni to'liq ishlatavering to'liq to'liq quying mayli bir abdasa ketadimi bir abdasidan ozroq bitta kurushgaa tahorat qiladiganlar bor ekan u taqiv emasda u u suv oqib ham tushmaydi u bitta kurushga bitta ayoqqa yetmaydiyu dadil qilib isrof qilmaydigan qilib uch marta yuying uch martadan oz yuvgan o'ziga zarar qilibdi uch martadan oshib yuvgan haddidan oshibdi degan hadis bor uch martaing bo'ldi tamom tohratda ham shaytoni bor u vasvas qiladi nima qiladi kelib artang akada boshingga mast tortmading deydi qandaq boshga mast tortmasli mumkin tortdim deyig bor damina olding bo'ldi bo'ldito tamam. man tortganman dey bor damina olding ding suv tegmay qoldi deydi siydiy tomib qoldi deydi bor damina ol chiqqani yo'q den tm tamam. sabablarni qiling sabab erkak kishi yozilgandan keyin baul deydi yengilligi borgandan keyin bir qator yo'talib harakat qilib o'tirib turib yo'ldagi tomchilarni chiqarib yuborish kerakku to'g'rimi hamma yoqni qildingiz tahoratlarni qildingiz kelganingizdan keyin shu tomchi chiqib qolganga o'xshayaptida şey shu chiqanaqanga suv tegmay qoldi desa bor damini ol deb turib allohu akbar namoz o'qilaveradi chunki aniq ish qilgansiz sunnatga muvofiq taoratlarni qildingiz keyin esim borda aytib o'tib ketaman burun qonasa uyqudan tursa biror joyi qonasa orqadan yel yelkesi hojatxonaga kirib suvda yuvilmaydi bilasizlarmi buni juda ko'pchilik buruni qorasa kirib orqasini yuvib chiqargan burun qonasa orqada ayb yo'qku uxlab turdiniza uxlab turdika uxlab turgan odam hojatga kirgisi kelmayapti hojatga kirib yuvib chiqmaydi shunday taorat qilib namozni o'qiyveradi orqadan yel keldi yel kelgan odam shunday taoratni qilib namozini o'qiyveradi kirib yuvilmaydi burun qonasi burunni qonini to'xtatiladi qo'l shilinsa kirib mustaham qilinmaydida o'sha qon kelgan joy to'xtatiladi bo'ldi toorat qilina tushunarli e, ha ho'p o'ng qo'lni birinchi yuyish sunnat uch marta yuyish sunnat biri farz ikki uchinchi sunnat bo'ladi birinchisi farz bo'ladi mana bu o'rta qo'l odatda baland bo'ladi shuni uchidan boshlab chig'anaq bilan qo'shib hamma yog'ini yuvish farz bir marta ikkinchi uchun sunnat keyin ikkinchi marta chap qo'lni yuviladi xuddi o'shunday yuviladi bu ham sunnat bo'ladi keyin tahorat qilinayotganda tahoratdagi suv usti boshimizga chachramasin ayniqsa yerga tushib qaytib chiqadigan bo'lmasin chunki tahoratda mustahab amal suv chachramaydigan joyga o'tirishlik mustahab amal bo'ladi tushunarli a ho'p byetni yuvdik qo'lni yuvdik endi nima qilamiz oyoq yuvamizmi boshqa mast tortamizmi boshqa mas tortamiz mast degani tepadani bir narsani ustiga bir narsani i chiqarish olloh nima dedi boshlangi mas tortinglar ya'ni qo'lni ho'llaymiz qo'lni ho'llab suvni to'kamiz siltamaymiz qo'l to'kamiz keyin ba'zi birlar qo'lini uch qismga bo'ladi ba'zi birlar bitta olib borib bitta olib keladi ikkovi ham bo'laveradi boshidan oxiriga bitta olib borasiz orqadan oldiga bitta olib kelasiz keyin mana qo'lni quloqlarni ichiga ishqaysiz bu ham qarang tozalik bu sunnat bu keyin bo'yinga mahs tortish sunnata quloqni bag'iga o'tqazib bo'lmaydi quloqni mana bu joyi borku buyog'iga tomoqqa mahs tortish bidat bu torat tomoqqa mahs tortib bo'lmaydi mahsi bir marta tortiladi uch marta tortilmaydi shunday tortasiz quloqlarni ichi va bo'yinga bunday qilib qo'yasiz bo'yinga shunday teg'izib qo'lingizni orqa tomonini o'sha nam yetadi o'zi teg'izib bitta yurg'izib qo'ysangiz bo'ldi sunnat ado bo'ladi ho endi oyoq aya yuviladi oyoqni nima dedi? Va arjulakum ilal dedin mana u e, tepada suyakni bizda ko'p shuni so'rayman sizlardan to'fiq deydimi oshiq deydimi to'piq Mana e, tovonni tepasida 4 tepada mana tepadaich turgan suyak bor shuni tepasi bilan qo'shib yuviladi Yuvlayotganda barmoqlarning orasiga barmoqni kirgizib yuvishlik sunnat bo'ladi sababi oyoq kiyim kiyib yurganligimiz uchun barmoqlar o'ta yopishgan bo'ladi orasiga suv kirmaslik ehtimoli ko'p bo'ladi shuning uchun kirgiziorh kerak va oyog'imizni ko'pimizni mana yonida atbatida quruq joyi bo'ladi qatiq qurib qolgan şey o'sha şey joyni şey imenna şey şey alohida ish qiling alohida ish qiling o'sha joynirni yuving va ayollarimizga aytib qo'yaylik lak qo'ygan ayolni tahorat tahorat bo'lmaydi g'usulli ham g'usul bo'lmaydi u u haligi gazeta o'qib olgan otan oyalari bor ekan bo'laveradi deydigantohorat qilib qo'yib olsangiz bo'laveradi dermish o'shunaqangi otaona oyialarni o'zi sekin tartibga solyapmiz inshaalloh keyin bo'yoq sochlari ki, borku kraska bilan bo'yaydi u suv o'tkazmaydi o'shanda g'uslni ham tooratni ham tohrat bo'lmaydi xina qo'ygan bo'lsa tirnog'iga sochini xinada bo'yagan bo'lsa xina tabiiy narsa bo'lganligi uchun u suv o'tkazadi u bo'ladi keyin maляр ustalar qo'lida kraskasi bo'lsa u suv o'tqazmaydi bilasizlar kraskani ketqazib yuborish kerak lekin kirasin bizin abtol yog' bu narsalar najosat emas shuning uchun badanimizga ustivoshimizga tegsa torat ketmaydi o'sha ustivoshni alishtirish qiyin bo'ladigan bo'lsa mobodo o'sha ustuvoshga najosat tegmagan bo'lsa namoz o'qisa bo'laveradi bizin tegan abtol teggan faqat ish ustuvosh ya'ni jamoat joyiga borganda de, uyatadigan liboslarda namoz o'qishlikni makruh deyilgan qachon agar o'ta malol kelib o'ta qiyinchilik bo'lmasa yoki o'sha yerdagi xo'jayinidan so'kish eshitadigan bo'lmasa alishtirsin chunki namozi sababli ishiga xalaqit qilib o'sha yerdagi ustasidan uyda egasidan so'kishni eshitayotganlar ham borda shunaqa bo'lmasligi yani, kerak shiq ham kuymasin kabob ham kuymasin ya'ni namoz ham qolmasin uyda egasi ham norozi bo'lib qolmasin shuning uchun nima qiling usti boshni toza tuting mobodo oyog'ingizdagi o'tigingiz tahorat bilan kiyilgan bo'lsa o'tikka ham a tortsa bo'ladi faqat o'tigda najosat bo'lmasligi kerak o'tiklaring yani, borki kiyadigan ishlaydiganlar bitta yengillik bu o'tikka mahs tortasiz va o'sha o'tikda namoz o'qiyverasiz yechmasdan faqat najosat bo'lmasligi kerak u narsada hojatga kirganda najosat chachratmaslik kerak shuning uchun tika turib hojat chiqarishlik makruh beodoblik bo'lmaydi bu hop bo'ldi bu tahorat masalasida yo'qmi savollaring bering ho'p yengilikka o'tgandan keyin orqa peshov yuvilmaydi yengil hojatga boriladi yengili og'ir deyiladi shuni chiroyliroq gap faqat o'sha joyda bumagami kesak bilan tozalab olgan bo'lsangiz uni suv bilan yuvish shart emas endi sovuq o'tgan odamda bilasizlar atrofga chachrash masalasi bo'ladi shunda uni yuvish vojib bo'ladi unda yengiliga kirgan odam orqasini yuvmaydi lekin issiqda yo o'zim yuvgim keldi tozalik ta, ma'noda desa yuvaversin lekin yo'q tahoratni yuvish kerak deb bo'lmaydi o'zi обычный holatda o'zim yuvgim kelyapti desa yuvsa yaxshi tozalik bo'ladi poklik bo'ladi ho'p ayol kishini g'usl haqida g'uslga o'tamiz g'usulni vojibi bor va sunnatlari bor a sunnat g'usullar ehromga kirishdan avval juma namozlariga hayit kunlarida hayit namozlariga va odam badanida noxush hid sezganda cho'milishlik sunnat bo'ladi shung uchun futbol o'ynaganlar ishlaganlar sizlarga cho'milishin sunnat bo'ladi shunchun ishlaymiz terlaymiz g'alati hidlar bo'ladimi iloji bo'lsa ishxonada bo'lmasa uyga kelganda cho'milish sunnat bo'ladi o'shaa odamlarga har kuni bo'lsa har kuni sunnat bo'ladi farzi bor balog'atga yetgan erkagu ayol masalan haizdan toza bo'lganda yoki erkak kishi ehtilom bo'lganda shunda g'usul vojib bo'ladi vojib bu shart degani usiz ibodat ibodat bo'lmaydi degani yoki yani o'sha er xotinlik bo'lganda g'usul vojib bo'lganda cho'milishlik e, vojib bo'ladi bunda g'uslni farzi nechta edi oltitami sakkiztami uchta shu narsa eslaringda qoladida mana boshni tepasi borku boshni tepasidan oyog'imizni tagigacha bo'lgan badan degan joy borki suv tegizishlik farz bo'ladi va tahoratda og'iz burunni chayqashlik sunnatmidi g'usulda endi farz bo'ladi faqat g'usulni ko'pchilik shu darajada qattiq suv olar ekanki ko'zlaridan yosh chiqib ketarekan unaqa bo'lmaydi bilsangiz mana burunni yumshoq joyi bor keyin qattiq joyi boshlanadi to'g'rimi shu yumshoq joyidan sal o'tsa bo'ldi sal achishib achishmay açı bo'lsa bo'ldi haligi qosh qo'yaman ko'z chiqarib qo'ymanglarda bir miyada kasallikni uyg'otib olmaylikda shu mana yumshoq joydan jic ichkariga o'tsa bo'ldi sal burun tortilsa burunni olib achisish achishmaslik o'rtasida achishish kerak ekan deb suv olganda tomoqdan chiqyapti ba'zi birlar shuna deyapti de, suv olaman shu darajada teshik bormi masalan yo'l shu yerdan suv kiradi deydi u bo'lmaydi u og'izni chayqash ham farz bo'ladi badan butun badan g'uslda ham sunnat amallar bir martagi farz ikki uchi sunnat bo'ladi o'ng tomondan sunnat bo'ladi keyin bukiladigan joylarda kindik atroflari oyoq oralari tizzalar qo'ltiq taylari quloqlardi orqalari bunday kirgan bukilgan joylar yig'ishtiriladigan joylarda alohida ish qilib yuborishlik sunnat bo'ladi keyin juda ko'pchilikda shu xato bor ekan g'usul qilmagan er g'usul qilgan ayoliga ko'rinsa ayoli yana cho'milishi kerak deyishar ekan bu xato bu unaqada kunda cho'milish kerak unaqada chunki nopok paytida ko'ramizku umuman uni dahli yo'q keyin g'usul vojib bo'lgan ayolni bolasi yig'lasa cho'milib chiqib keyin emizar ekan bu ham xato o'sha chiroyli amal bolani qonini to'ydiradigan joyini darrov chayqab da tozalab yuvadi bolasini emizaveradi cho'milish shart emas bunga g'usl vojib bo'lgan ayollar shuni tushuntirib beringlar shuni keyin cho'milmagan erga ayolni cho'milmagan ayolga erni ko'zi tushishi hech qachon g'uslni qaytarishga sabab bo'lmaydi bu bidat bu gapni gapirish mutloq bu narsa umuman yo'q narsa bu narsa keyin xufton o'qilgan keyin g'usul vojib bo'ldi bomdodga hali besh soat olti soat bor qanaqadir uyqu keldi erinildi u zarari yo'q iloji bo'lsa o'sha og'iz burunni chayqab yotgan yaxshi bo'lmasa uxlab qolsa o'sha joyda uxlab qolsa ham bomdod qazo bo'lmasa bomdod turganda g'uzul qilish kerak bo'ladi iminni o'sha paytda shart degani emas bu alloh qur'onda mutatohirinlarni va mutohirinlarni man yaxshi ko'raman deydi mutatohirin bilan mutohirinni farqi mutatohhirin zarur paytlarda tahorat qilib pok yuradiganlar ya'ni namozga a g'usul qiladi tahorat qiladi yoki jumaga e, muttohirinlar doim namoz o'qisa ham o'qimasa ham tahoratli pok yuradiganlar degan diyor. ikkovini ham yaxshi ko'raman deydi bu degan namozga tahorat qilyapsizmi qur'onda olloh yaxshi ko'raman dedimi yuz foiz sizni olloh yaxshi ko'radi ko'p aytaman olloh yaxshi ko'rish uchun iymon bo'lish shart emas mana hozir tahorat qilib kela olloh qur'onda mutilarni yaxshi ko'raman dedimi shunga tushasiz qolgan paytlarda ham agar pok yurgan bo'lsangiz tem bo u mutiringa tushadi ya'ni doim tahoratda pok yuradiganlarni o'zini badanini usti ustuvoshini najosatdan ehtiyot qiladiganlarni olloh umuman yaxshi ko'radi degani olloh bizni yaxshi ko'radi olloh aytib turibdiyu qur'onda to'g'rimi endi hozir batdan chiqib olloh yomon ko'radigan ish qilib qo'ymaylik nima qilmaylik ayka chiqib sigaret tutatmang ayka chiqib g'iybatqilmang ay ayka chiqib ayollarga qaramang mana bizni yaxshi aolloh aytib ay turibdimi tahorat qilgchini yaxshi ko'raman deyaptimi tahorat qilib keldilar keldilaringmi mahr qilib keldilaring mana qilib keldimi ha qilib keldim bo'ldi olloh bizni yaxshi ko'radi bu katta maqom akalar juda katta maqom bu o'zi birda o'qisak ham bo'lar <laughs> ho'p soch masalasida ayollar agar g'usul vojib bo'lishidan avval sochini arqondek qilib mahkam qattiq qilib orib olgan bo'lsa sochini yozish shart emas mana u bosh qismi borku mana urganinizda taqillaydigan bosh shekka suv o'tsa bo'ldi tushundilara qattiq qilib o'rib olgan bo'lsa bunday yumalaqlarda shpilka tiqib olgan bo'lsa u yayadi chachini tushuntiroldim shunda endi hozir mish ha, ha? desa sovuqda bo'laverar ekan He, qo'llab chachini na qilib neyi qo'yar ekan u umuman bo'lmaydi u u xato u shuning uchun agar o'ta malol keladigan darajada soch bo'lsa eri ruxsat bersa ozgina kaltalatsa zarari yo'q deyilgan ya'ni o'g'il bolanikga o'xshatib u tay bilan emas qanaqadir sal palda endi bir ozroq ha keyin 'usul qilgandan keyin tahorat qilish bidiyat bilasizlarmi shuni o'zi g'usulni odobi g'usul qilishdan oldin tahorat qilish kerak edi endi tahorat qilish esigizmizdan chiqib qoldi lekin g'usul qildik g'usul qilgan odam endi undan keyin tahorat qilishi bidiyat bo'ladi o'sha g'usulimiz tahoratga ham o'taveradi masalan suv toza basseyna bitta tashaadan chiqib namoz o'qisangiz bo'laveradi tushunarlia yo soyda cho'milyapsiz ishxonada masalan bitta ktta bochkada suv bor bitta shimmi scichiqicaniz qarasangiz asro'lib qoldi deyishadi o'sha usti osh toza bo'lsa shunday chiqib namoz o'qisa bo'laveradi tushundayi din o'zi yengilu bilmaganimiz uchun qiynalaveramiz hozir birorta moshina minishni bilmagan odamga bmw bersa ham qiynaladiyu din o'zi bmwdan ham yengil narsa zo'r narsa bilmaganimiz uchun qiynalib yuraveramizda mana nechtasi sanga ko'zim tushib qoldi cho'milmaganinga deb turib o'zi qaytadan cho'milib yurgan bolalar qancha ekan u oh bunni bunni qonasa kirib orqasini yuvib ekan qancha ekan u qiyinda tem boлее hozir sovuq paytda to'g'rimi ho'p olloh hammamizni shu pok bo'luvchi bandalardan qilsin ilohim duo qilaylik tahorat namozi kaliti deyilgan tahoratlarimizni qabul qilsin namozlarimizni qabul qilsin xato kamchilikni alloh o'zi kechirsin ilohim alloh qur'onda aytgandek mutatohirin yoki yani muttohirin iloji bo'lsa ikkovidan ham bo'lishimizni alloh bizga nasib qilsin doim pok bandalardan bo'laylik dilimiz pok bo'lsin kufrdan kibrdan hasaddan adovatdan g'illag'ashdan qalb pok bo'lsin badanimiz noxush hiddan kirdan ma'naviy kir bo'lgan gunohdan toza bo'lsin gapimiz uyatsiz yolg'ondan g'iybatdan tuhmatdan toza bo'lsin aqlimiz yomon fikrdan toza bo'lsin amallarimiz jinoyat gunohlardan toza bo'lsin uyimiz joyimiz moshinamiz hammaogmi tartibsizlikdan toza bo'lsin ilohim uyiga qaramayotganlar bo'lsa qaranglar endi rasululloh aytdilarku i dedilarmi hovlilaringni tozalanglar dedilarmi uyga zo'r qaraylik akalar tartibli bo'lsin mannaqsh naqsh naqsh qiling demoqchi emasman toza va akkuratni bo'lsin toza bo'lsin uyda yitilgan chachiqlarni tashlang tashang yoqib yuboring chachiqlarni ishlatmang u narsani uringan piyola idish qoshig'i bormi tashang tashlaboing muhtoj bo'lsa bering bo'lsa tashlabvering ahlatga isrof bo'lmaydi u isrof kerak narsani tashlab yuborish isrof keragidan ortiqcha ishlatshi isrof deydi tashang tashlabyuboring sharoit bormi yaxshi chiroyli go'zal narsalarni ishlataylik kiyaylik yeylik dunyo biz uchun berilganda dunyoda o'tgan safar aytdimmi dunyodagi hamma narsa biz uchun mafil ardi jamian degan olloh qurona yer yuzida hamma narsa saniki degan bizga yaratgan olloh baliq biz uchun hadeb uyida non qovurma qilavermasdan jumadan chiqib baliq olib boring uyga baliqda bor vitamin bor ko'zni ravshan qiladi to'g'rimi tovuq olib boring qiling sharoitdan kelib chiqib qilaylik haligi buni ham qirqib olib san tovuq yeysan biz bo'rkaga nonimiz yo'q deydiganlar borda e, ajoyib mayli alloh hammamizni tofida ibodatda hidoyatni o'zi bardavom qilsin alloh hammamizni dunyoyimizga ha, baraka bersin birovlardan yomon gumon qilishdan alloh o'zi saqlasin bi rahmatka ya arhama rahmat sog' bo'linglar